سلام سیز لندندن بی بی سی اوزبیک کورساتونو تماشا قلی اپسید بی بی سی انگلیکلر بلن من فیروز رحیمی جو بایدن امریکا جمهور رئیس لیگه اوچن دونالد ترامپ که قرش دموکراتلر تماردن نامزاد لیگنه قبول کلاریکن اوز ریجلرنه بیان کرد معرفت گلزارنه رشکن جنون کرگن موسیز تنقلی اوزبیک شایره عبدالمتین اندخوینه خاطرلش مراسمه میمنه ده بولو بود کن شهر کوچلر بریگه مرحوم شایرنین اسمه بیرلگن دینی اعتقادلر و ایالانین تنگ حقلر اوچن کراشه بربرگه زدمه اوزبیکستانلیک فعال قزلر ایالانین جمعیتدکی اورنه یوزستن اجتماعی ترماقلرده آموی چقشتر اوشترگن بی بی سی ده مخصوص صحبت ayollarimiz uch tarbiyalan bo'lgan ular hammasi farishtaga aylanib bo'lishdi endi erkak Joe Biden amerikani zulmat fasli deb atagan mavsumdan olib chiqib umid va nurni qaytarishni aytdi u bu so'zlarni demokratlar hizbidan Donald Trumpga qarshi jamhur raislik poygasiga qo'shilishi uchun nomzodligini qabul qilgan yig'inda aytdi janob Biden جناب ترامپ نه امریکالیکلرنه کرونا ویروس که به تهدیدلردن حمایه قلعه آلمسلیگی اوشون اوزنین اساسی وظیفه سنه بجرمگن لیکته ایبلد و اگر او نوومبر ده سایلنسه مملکت روحنه تکلشگه وعده برد If you entrust me with the presidency, اگر منگه جمهور رئیسلیکنه ایشانب تابشر سنگیز این یمانانی ایماز بلکه این یخشیلرنه او صفمگه تارتمن من ظلمت ایماز من نورنین اتفاقشسی بولمن برگه یغلش وقتی کلده هیچ قنده خطا قلمین biz birlashib amerikadagi zulmat mavsumini yengib o'tamiz men demokrat bo'lganimdan faxrlanaman va hizbimiz bayrog'ini umumiy saylovda ko'tarishimdan g'ururlanaman maymanada marhum shoir Matin Andxuyini xotirlash va uning xotirasiga bag'ishlangan kitobning taqdimot marosimi bo'lib o'tdi o'zligini ko'ylagan qo'shiq kitobida qator taniqli shoir va yozuvchilarning marhum Andxuyining adabiy merosi haqida yozgan maqolalari o'rin olgan Marosimda shuningdek shahardagi bir ko'chaga Matin Andxuy nomi qo'yilgan. Maymanalik mahalliy xabarnigor Muhammad Zoir Haniq. Taniqli shoir va yozuvchi Muhammad Matin Andxuyning adabiyot sohasidagi o'rnini eslash uchun adabiy yig'in o'tmoqda. Mahfilda Foryobning bir qator taniqli shoir va yozuvchilari va yuzlab kishi ishtirok etmoqda. Nashrdan chiqqan Andxuy ijodiga bag'ishlangan kitobning taqdimot marosimi. Kelajakda bundan ko'ra arzishli va qimmatli va Foryob mahalliy mas'ullari o'zbek tili va adabiyoti sohasida rahmatli Matin Andxuyning joyini to'ldirish oson emasligini aytib, yoshlarni til va o'z madaniyatini asrab-avaylashga chaqirdilar. Ustod Matin Andxuyni joyini to'ldirish o'zbek tili adabiyoti sohasiga oson ish emas. Biz yoshlar nahot kimir joyini to'ldira olsa. Endi to'ldirar joydan ko'tgan shu yerga ketaversa ham bo'lar retrom qilib. Biz shuni tanladik. Shuningdek, bu munosabat bilan Maymana shahri Bilimyurt hududi joddasiga Matin Andxuy nomi berildi. Bu esa viloyat ziyolilari tomonidan olqishlandi. Ularga ko'ra, shoir va yozuvchilarni e'zozlash uchun faqat kitoblarni bosib chiqish yetarli emas, balki ommaga xizmat qilayotgan joylarga adiblarning nomi berilsa, ezgu ish bo'ladi. Ma'lum tirajda chop bo'ladi. Bu tirajda chop bo'lgan ham o'sha ma'lum ruhshan fikri sohada bosavotlar oilasiga borib kiradi. Undan faqat savodi bor kishi o'qish qobiliyatiga ega kishilar istifoda qiladi. Vali o'shalarni xotirasini abadiy saqlash uchun omma fikriga singdirish uchun mana shunday ommaga xizmat qiladigan joylar, xususan jodalar, saraklar, parklar, maktablar va shunga o'xshagan oliy o'quv yurtlari agar u kishi nomlari bilan atalsa, bu abadiy bo'lib qoladi. Ya'ni hamma undan istifoda qiladi. Dunyodan kechib azmi safar qildi Matin. Mahfil jarayonida bir qator shoir va yozuvchilar Matin Andxuy maqomini e'zozlab unga bag'ishlangan she'rlarni o'qishdi. Ma'rifat gulzorini rashkin junun ko'rganmisiz? Ma'rifat gulzorini rashki jinon ko'rganmisiz? Ko'ylaram ko'ngil so'zin shoir navoyi shoniga. Boq
احمقان کرگن موسیز سیز لندندن بی بی سی انگلیکلرنی تماشا قیلیپسیز کوننگ باشقا خبرلر Afg'onistonda Muharram marosimlariga amniyat va sog'liqni saqlash choralari bilan so'nggi tayyorgarliklar bo'lib o'tmoqda. Kobul valisi Yoqub Haydarning BBC'ga aytishicha 530 dan ortiq ibodat joylari tibbiy shaklda tozalangan. Oshuro ishtirokchilariga masklardan foydalanish va yig'ilishlarda masofalarni saqlash tavsiya qilingan. Rusiyalik shifokorlar yetakchi muxolifat rahbari Aleksey Navalniyni davolanish uchun Olmondagi kasalxonaga olib borilishiga juda ko'p kasal bo'lgani uchun izn bermaganlar. Janob Navalniyning tarafdorlari uning zaharlanganini taxmin qilishmoqda, ammo shifoxona rasmiylari uning tanida zahar izlari topilmaganini aytmoqdalar. Lebanon koronavirus tarqalishining oldini olish uchun 2 haftalik karantinni boshlashga urinmoqda. Koronavirus hollari bu oy Beyrutda yuz bergan portlash tufayli yanada yomonlashdi. Kundalik virus hollari rekord darajaga ko'tarilib, kuniga 11 ming atrofida ekani xabar qilingan. Portlash natijasida 3 ta kasalxona vayron bo'lgan. Yaqinda O'zbekistonda bir guruh faol qizlar ayollarning jamiyatdagi o'rni va yuz tutayotgan muammolari yuzasidan ijtimoiy tarmoqlarda ommaviy chiqish uyushtirdilar. Ularning chiqishlariga juda ko'plar, ayniqsa erkaklar qarshilik bildirdilar. Nima uchun bu holat ro'y berdi? Luiza Iskandari asli o'zbekistonlik xabarnigor hozirda Amerikada istiqomat qilayotgan Lubarxon Osmonova bilan bu borada suhbatlashdi. Suhbatda faol qizlarning chiqishlari akslaridan foydalangan. Ayollarimizga bo'lgan qarashni o'zgartirish uchun erkaklarga boshqacha tarbiya va boshqacha darsliklar o'tish kerak deb o'ylayman. Hozirga kelib bizda faqat ayollarni tarbiyalash va faqat ayollarni ayollarga qarshi da'vatlarni kuchaytirish juda ham ko'payib ketgan. Domlalarda ham ularning ma'ruzalari asosan faqat ayollarni yomon bo'lib ketgani, ayollarning buzilayotgani haqida bo'ladi asosan, lekin erkaklarning gunohlari, erkaklar nima qilish kerak, ayollarga nisbatan qanday hurmat e'tiborda bo'lish kerak degan da'vatlar, ma'ruzalar va darsliklar umuman aslo yo'q. Shu yuzasidan erkaklarning ayolligiga bo'lgan nisbiy qarashlari juda ham kuchayib ketgan deb o'ylayman. Va shuning uchun keskin chiqish flash mob birinchi qadam bo'lib xizmat qiladi deb umid qilaman kelajakda. Nima uchun mana siz tilga olgan shu ulamolar, din peshvolari ko'pda ayollarga maslahat berish, o'rgatish, yo'l ko'rsatish bilan shug'ullanadilar-ku, lekin erkaklarga ayollar huquqlari haqida ma'lumot berish u qadar keng tarqalmagan. Mahallan tushunmayman, qachon bu erkaklarimiz, aytaman, ayollarimiz uch tarbiyalan bo'lgan, ular hammasi farishtaga aylanib bo'lishdi. Endi erkaklarimizni tarbiya qilishimiz kerak, ularni qadriga shu farishtaga loyiq farishtadek ayollarimizni qadriga yetish uchun erkaklarimizni tarbiyalashimiz kerak deb o'ylayman. Chunki ayniqsa mana o'zimni turgan joyimdan misol qilsam, amerikan erlarini misolida agar oladigan bo'lsam, amerikan erlar o'zbek erkaklariga nisbatan ayollarini juda ham qadrlashadi. Boshlariga ko'tarib yurishadi. Erkak buzilgan jamiyatda ayollar isyonkor bo'lishni boshlashar ekan. Shuni tushunib yetdim. Mana siz aytyapsiz, ayollar isyonkorroq bo'lishi kerak deb. Balkim shuning uchun Markaziy Osiyo davlatlarida, xususan masalan Afg'onistonda ayollar harakatini yanada ham ashaddiyroq, qat'iyroq olib borish kerakdir. Mana shu yo'nalishda ba'zi bir o'zgarishlarga erisha olish uchun. Lizippa, o'zimdan agar misol qiladigan bo'lsam, men ham xuddi o'sha o'zbek ayoli misolida tarbiya qilingan, bu mumkin emas, bu mumkin emas, bunaqa uzuq kalta kiyish mumkin emas, soch kesish mumkin emas, bo'yanish mumkin emas, qosh terish mumkin emas degan nimada oila muhitida katta bo'lganman. Erkak kishini bu ayollarni bunaqa taziq va qattiqqo'llik bilan ushlash men uchun oddiy tuyulgan. Xo'jayinim ham avvaliga shunaqa qattiqqo'l bo'lganlarini shu erkak shunaqa bo'lishi kerak to'g'ri qabul qilganman. To'g'risini aytsam, birorta kalta yesam yoki gap eshitsam o'zimni ayblab yashab yurganmanda, aslida Amerikaga kelib bu yerda ayollik huquqlari umuman boshqachaligini o'rganishni boshladim. Qarasangiz, ayol bilan erkak, er-xotin bir-biriga to'xtamasdan o'z nimalarini, noroziliklarini
bildirishadi. Ayollar qo'rqmasdan, tap tortmasdan eriga gapira olar ekan o'zining noroziligini, o'zining xohishlarini gapira olishar ekan. Nimaga biz gapirmaymiz? Agar biz gapirsak, bilasizmi nima deyishadi? Tiling chiqib qopti, eringni hurmat qilmaysan, urush qo'qsan deyishadi, to'g'rimi? Lekin aslida o'sha gapirayotgan ayolni gapini tinglasa erkak kishi dardini eshitadi. Dardini gapirayotgan bo'ladi. U isyonkor, masalan, nohaqligiga chidolmaganidan nima isyon qilayotgan bo'lishi mumkin ayol. Afsuski, shu nima flashmobga yana qaytsak, bir erkak kishi ko'tarib chiqdi, ayolni urgan erkak eshak degan postni ham ko'rgandim. O'shanga nisbatan 90% erkak kishi erkak aynan post ko'targan erkakni yomonlab chiqqan. Nimaga? Ya'ni ular hammasini nazarida ayol aybdor bo'ladi erkak uni urishiga. Afsuski, ayollarning ham orasida shu nimani erkak ayolni urishini oqlovchilar ham bor hatto. Markaziy Osiyoda ayollarga nisbatan keng tarqalgan bir o'gitlardan biri ayol kishi erkak kishidan bir pog'ona past bo'lishi kerak, bir qadam orqada yurishi kerak deb hamisha o'rgatiladi. Mana shu aqidada diniy asos bormi? Bir pog'ona pastda turish kerak degan so'z bu faqat o'zbeklarda bo'lsa kerak. Dunyo bo'yicha musulmonlar juda ham ko'p, to'g'rimi? Turli davlatlardan kelgan musulmonlarni ko'rib, o'zimizga solishtirib, bizning din umuman boshqacha talqin qilinishi, umuman boshqacha o'rgatilishini tushunib yetdim. Chunki boshqa davlat musulmonlarida ayol va erkakdan orasida tafovut borligi bilinmaydi. Ya'ni men past bo'lishim kerak, men bir pog'ona pastda bo'lishim kerak degan narsalarni umuman eshitmaysiz. Mana bizda ayol o'zini o'zi qadrini bilmaydi. Mana masalan o'zimdan misol qiladigan bo'lsam, turmush qurgan kunim, o'sha uyimdan oq ko'ynida chiqib ketayotganimda otam duo qilishlardan oldin sekin quloqimga kelib pichirlagan gaplari hali esimda. Og'zingga tosh solib berganlar. Bu degani birorta nima bo'lib qolsa, norozilik, nima tushunmovchilik bo'lib qolsa hech qachon gapirmagin degani, to'g'rimi? Lekin afsuski shu og'zimga tosh solganim ko'pincha boshimga kaltak bo'lgan. O'shani tushunib yetib, bunaqa juda ham past bo'lishim kerak emas ekan degan xulosaga kelganman. Demak, siz mana shu deylik ko'p yillardan beri o'zbek an'anasi sifatida ayollarga berib kelingan o'gitlarga qarshi chiqa olib, qaysidir ma'noda kurashib, ildamroq bir mavqega erishishga muvaffaq bo'lgansiz. Shunday bo'lyapsizmi? Agar harakat qilmaganingizda o'zingizga tosh solib yuraverardingiz. Shunday bo'lib chiqyapti. To'g'ri. Bunga qanaqa o'rgatishgan tarbiyani? Sabr qil, qanoat qil, shukr qil va og'zingga tosh solib yur. Eringni jahli chiqsa, xo'p mayli, xo'p degin. Xo'p mayli degani sari u erkakni jahli tushmas ekan. Nima, agarda juda ham jahldor erkak bo'lsa, agarda xo'p degani sari meni gapim to'g'ri ekan deb qaytanga boshiga chiqib, u nimalarini agressivni harakatlarni yana ham kuchaytirishga nima qanaqadir o'zida erkinlik va o'zida kuch paydo bo'lar ekan deb hisoblanam. O'shaning uchun ayol erkakka nisbatan o'z qarshiligini bildirishga qo'rqmasligi kerak ekan. Jurnalist Lobarxon Usmonova bilan Luiza Iskandari suhbatlashdi. Siz qanday fikrdasiz? Afg'oniston ayollari o'z haqlarini qanchalik bilishadi? O'z fikrlaringizni BBC O'zbek Afg'onistonning ijtimoiy tarmoqlaridagi sahifalari orqali yuboring. YouTube'dagi kanalimiz ham BBC O'zbek Afg'oniston. Endi BBC'da sport yangiligi. Yakshanba kuni butun dunyo bo'ylab millionlab odamlar Yevropa Qahramonlar Ligi finalini tomosha qilishlari kutilmoqda. Bayern Munich va Paris Saint-Germain o'rtasidagi o'yin Portugalda yopiq eshiklar ortida o'tmoqda. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Juma oqshomingiz xayrli bo'lsin. Omon bo'ling.